Bo'ldi, yaxshi. Uzoq. Mana 10-15 kunlik qoldi. Xudo xohlasa 20 kunda tug'adi. Birinchi tug'ma ularni yetishmaydi. Yuvosh, yemishi ham zo'r, ko'chaga chiqmagan. Bo'g'oz aka 10 kunlik u yoq bu yoqqa qolibdi akalar, mana. Birinchi tug'ma shved. Yuvosh, rosa zo'r. Yeb ichishi ham zo'r. Tutamlari oq. Hamma yo'g'i joyida. Kallalarini bunday ko'rsatdi, kallalar. Shoxiga ham baylanmadi, endi baylandi mana. Mana rosa yuvosh, hamma tomondan ushlaveradi. Birinchi tug'ma unasi. 25 million ozgina kami bor. 25 million ozgina kami bor ekan. Mana. Shu zo'r, qo'y. Arqalarini ko'r. Tutamlari ham zo'r, birinchi tug'ma unasi. Kallasi zo'r, shoxiga tushmagan uchun arqalar shunaqa qilyapti. Mana yuvoshligi zo'r, hamma tomondan ushlaveradi, yosh. Mana tutamlari yuradi. Mana yaxshilab ol. Oldimi? Bo'ldi, telefon raqamini aytib qo'yasizlar. Telefon raqamimiz yaxshi. 88 067 97 07. Ikkinchisini ham qo'yib qo'y. Ikkinchisi 97 601 78 79 ekan. Aloqaga chiqaverasiz. Aloqaga chiqaverasizlar, срочно sotiladi.